Cristiano Ronaldo'ga savol berishdi. Cristiano Ronaldo'nu tekshirishdi. Ko'zi qanaqa ko'radi, texnikasi qanaqa, yugurishi tezligi qanaqa, chap oyoq, o'ng oyoq, kalla bilan urar ekan. Xullas, universal futbolchi ekan. Bunaqa futbolchi yo'q ekan. Futbol muxlislari bormi deyman? 2-1. Ha, futbol 2 taym bo'ladi, bilmasmi deylar? Xullas, Cristiano Ronaldo'ni tekshirishdi-da, keyin savol berishdi. Sen qanaqa qilib bunaqangi yuksak sport imkoniyatiga erishding deydi. Men dedi, to'g'ri ovqatlandim dedi va vaqtida dam oldim dedi. 96% kasalliklar noto'g'ri ovqatlanishdan kelib chiqar ekan. Rost deyamda, ertalab turamiz, ishtaha bo'lmaydi. Chunki soat 2 da qo'yog'iga osh yeb kelganmiz, qanaqa ishtaha bo'ladi. Osh 8 soatda hazm bo'lar ekan. Biz nima qilamiz? Oshni yeymizda. Dasturxonda olib qo'y xotin. U miya o'shandan keyin oshqozon ham ishlamaydi. Oshqozonda qarasa miya o'shdi. Bo'ldi bolalar, dam. Ammo ovqat hazm qilib qo'yaylik, shuncha ovqat. Charchadik bo'ldi. Ertalab ham oshga boruvdi bu. Abetta ham osh, kechga ham osh yedi. Temirimizmi biz? Bir sim oylik bermasa bizga. Dam bermasa bizga. Uxladik bolalar, nima bo'lsa bo'ldi. U ovqat qoldi o'sha yerda. Qachon hazm bo'ladi, uni bilmadim endi uni. Shuning uchun to'g'ri ovqatlanish kerak ekan. Endi doktorga borasiz, kasal bo'lsangiz, mana shu doktorlarimiz salomat bo'lsin. Doktorlarimizga ming rahmat. Hozir bizda meditsina juda ham rivojlanib ketdi. Oliy darajaga chiqyapti hozir. Hozir Hindistonga borish ham shart emas, boshqa Yevropa davlatlariga borish ham shart emas. O'zimizni vrachlarimiz, doktorlarimiz o'zimizni davolashyapti. To'g'rimi? Shunaqa rivojlanib ketdi hozir meditsina. Ikkita odamdan bitta odam yasab yaryapti hozir. Uni organizmini olib bunga qo'yib, buni bunga qo'yib, aralashtirib yaryapti hozir. Juda rivojlanib ketdi. Meditsina bilan tabobatni o'rtasida juda katta farq bor ekan. Meditsina aniqlikni talab qiladi. Aniq tashxisni talab qiladi. Shuning uchun doktorga borsangiz, og'rib turgan joyingizni aytsangiz ham tekshirish kerak deydi. Orasida doktor men qonim og'riyapti desa tekshirish kerak deydi. Men kasalman-ku, bir haftadan beri jon talashib yotibman. Men qonim og'riyapti mana, men bilaman-ku. Menga dori yozib bering. Yo, tekshirish kerak deydi. Ketdi, qon topshirasiz, analiz topshirasiz, uzidi qilasiz, ekigi qilasiz, MRT qilasiz, shilanka yutasiz, balon yutasiz. Ular rengini ham qilib kelasiz-da. Rengini nima aloqasi bor oshqozonga? Kelganingizdan keyin doktor dori yozadi. Tabib teskarisi. Tabibga dardingizni aytish ham shart emas. Shu tomiringizni ushlasa bo'ldi. Tabibman desangiz. Qo'lingizni bering. Mana. Tomirdimni shu aytdim. Lekin bor gaplarni gapiradi. U gapni men ham gapiraveramanda. E'tibor berganmisizlar? Tomirdimni shu har zamonda asabiylashar ekansiz-a deydi. Hamma ham asabiylashadi har zamonda. Su kasal bechora umid qilib kelganda. Topyaptim. Hamda shu bir uyquingiz ham buzilib turar ekan desa. Bu tabib emas, bu avliyo ekan-ku, bu avliyo ekan. Bu men ham aytaveraman bu gaplarni. Bir ishtahangiz ham bo'g'ilib qolar ekan desa. Topa to'g'ri, rahmat sizga. Faqat bu qo'lim protezda, men buni ham bitta ko'rasizmi?
Protez koldan şunca keseli taftı. Eğer rasakem kolunu verse, ne yapayım, ötüp getirip susuz sizlerle kaçan.